Assalomu alaykum, hurmatli so'xliklar, hurmatli otaxonlar, onaxonlar, opa singillar, akaxonlar, hurmatli yoshlarimiz. Bugun mana shu So'x tumanida deyarli barcha mahallalardan bugun mana shu tumanni faollari bugun bu yerda yig'ilishib sizlar bilan mana shu davrani to'ldirib turibmiz. Avvalambor sizlar bilan bugungi mana shunday bir qutlug' kunda ko'rishib turganimizdan juda ham bir bag'oyat xursandmiz. Endi hozir mana boshlovchimiz ham to'g'ridan to'g'ri mana boshlab ketdilar, lekin aytib qo'ymoqchimiz, bugungi kunni asosiy mazmun mohiyat haqida baribir ikki og'iz gapirmoqchimiz. Bugun So'x uchun bir tarixiy kun desak bo'ladi. So'x tarixini, umuman So'x tumani o'z tarixi ulug', o'zi tarixi buyuk. Mana shunday buyuk bir shonli bir tarixini yangi bosqichga, yangi bir taraqqiyot darajasiga olib chiqadigan bir tarixiy kunda sizlar bilan bugun bu yerda hammamiz jami-jam bo'lib to'planib turibmiz. Albatta, So'x o'zi haqiqatdan ham bir yaratganni bir nazari tushgan, betakror tabiatga ega bo'lgan, bir barakali tuprog'iga ega bo'lgan, mehnatkash, bir samimiy, ochiq ko'ngil, bag'ri keng xalqqa ega bo'lgan shunday bir ajoyib bir o'lka, ajoyib bir hudud. Albatta, bu yerdagi insonlar o'zini mana shu bag'ri kengligi bilan, o'zini mehnatsevarligi bilan, o'zini demak harakati, o'zini intilishi bilan nafaqat bugun viloyatimizda, nafaqat bugun mamlakatimizda, balki uzoq o'lkalarda ham mana shunday o'zini hurmat qilishga majbur qilgan haq desak to'g'ri bo'ladi. Uzoq o'lkalarda ham mehnati bilan, harakati bilan, bilimi bilan, intilishi bilan bugun obro' topyapti, hurmat topyapti. O'ziga yarasha darajaga ega bo'lyapti. Mana biz qancha-qancha bugun so'xliklar turli xil davlatlarga borib bugun o'zini katta-katta zavodlari, o'zini fabrikalari, o'zini qurilishlari, yana qanaqangidir bir tadbirkorlik yo'nalishini ochib bugun samarali ishlab kelayotgan qancha-qancha so'xlik mana shu yurtdoshlarimiz bilan ko'rishib, ular bilan gaplashib, to'g'risi gap odam faqat xursand bo'ladi, faqat quvonadiki, mana shunday bir aqlli, shunaqangi uddaburon, shunaqangi tadbirkor yigitlarimiz borligidan odam faxrlanadi. Mana hozir ham kirib kelyapti. Mana hokimimiz bizni tanishtirdi. Gulshanbek, Gulshanbek. Shu kelgan dedim, shu yerga borgan dedim, agar kelgan ham bo'lsa kerak, Gulshanbek. Kelmadimi boboni? Shu yerda bo'lsa kerak. Mana Gulshanbek bilan ham mana tanishtirdi. Hozir qarang, hozir uzoq mana shu Rossiya o'lka, mana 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 shu yigitimiz. Qarang, hozir gapim tasdig'ida bu hozir tanishdik asli o'rganib. Mana 700 ta yigitni ishlatyapti ekan shu so'xli yigitlarni. Hammasini yotog'ini qilib berib, joyini qilib berib, sharoitini qilib berib, himoyasini qilib berib, qolaversa mana sekin qulog'imga aytib qo'yapti. Yana bitta zavod qilyapmiz dedi Rossiyada dedi, sheriklar bilan dedi. Yana bir 1000 tana dedi olib borib o'sha yerda ishlatib, o'sha yerda dedi man zo'r qilib ish joyini sharoitini qilib beraman dedi. Tasavvur qiling. Qanday mana bugun o'zga yurtda nonini topibgina emas, o'ziga o'rniga ega bo'lib, bu yerga ishlab chiqarish qilib, sanoatni qilib, obro'ga e'tibori o'sha yerda mana biz o'zimiz yurtdoshlar olib borib ishlatyapti. Bu zabardast bu yigitlar. Mana shu so'xi farzandlar, so'xi yigitlar. Shuning uchun albatta mana shunday yigitlarda salmog'i ko'p, soni ko'p. Biz bunaqa yigitlarni ko'rib faqat faxrlanamiz, g'ururlanamiz va man hokimga doim aytaman, shu yigitlarni toping, albatta So'xga chaqiring. Mana bugun mana oqsoqollar bilan duo qilib keldik, bir yangi bir zamonaviy tibbiyot markazini mana qurishni ham boshlab yubordi. Xudo xohlasa kelgusiga mana o'tkazamiz deb va'da qildilar. O'ylaymanki, bu ham mana shu So'xni rivojiga, taraqqiyotiga, odamlarimizga yaxshi tibbiy xizmat ko'rsatish qolaversa, turistik salohiyatini demak rivojlantirishga mana katta hissasini qo'shadi. Albatta, So'x tumanini mana shu umuman So'x tumanini o'zini iqtisodiyoti rivojlanishi, So'x tumani mana shu mehnatkash xalqini bilasizlar, hammani muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich alohida nazoratdalar, alohida bir e'tibordalar, alohida bir hamisha mana shu fikrlarni bir chekkasida, yuraklarni bir chekkasida So'x turadi desam, hammani qo'shilsa kerak. To'g'rimi yo noto'g'ri? Doim viloyatga kelganimizda ham, kelganlarda ham yoki qandaydir bir yig'ilishlar, hududda iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish bo'yicha hisobotlar, taqdimotlar bo'lsa, albatta So'xni alohida so'ranglar. So'xdagi vaziyat qanday? Qanaqangi demak ishlar amalga oshiryapti? Shu prezidentimiz boshchiligida shu mamlakatimizda olib borayotgan mana shu ulkan ishlar, ulkan islohotlar bir So'xga yetib boryaptimi? Odamlarimiz kayfiyati qalay deb doim mana shu So'x haqida so'rab turadilar va albatta mana So'xni rivojlantirish doim aytadilar, bizni eng katta bir vazifamiz, eng katta bugun oldimizga qo'ygan maqsadimiz ham, qolorisi qarzimiz ham bu So'x tumanini eng bir ilg'or tumani qatoriga olib chiqish kerak. So'xni ishsizlikdan xoli hududga aylantirish kerak. So'xni kambag'allikdan xoli hududga aylantirish kerak deb doim ta'kidlab o'tadilar. Mana shu yuksak e'tibori yana bir amaliy ifoda sifatida aytishimiz mumkin. Mana 8 iyul kuni prezidentimiz mana 258 sonli bir tarixiy qarorga imzo chekdilar. Bu qaror So'x tumanini 2026 2028 yillarda ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, mavjud zaxira va imkoniyatni ishga solish yuzasidan qabul qilingan bo'lib, ushbu qaror, bu aytganim, so'zim boshida aytganimizdek, So'x tumanini umuman hamma tomonlama iqtisodiyotini rivojlantirish, ijtimoiy sohasini rivojlantirish, So'xni demak dunyoga tanish, turizm maskaniga aylantirishda, umuman yoshlarimiz uchun yangi ish o'rinlar, sharoit, xalqimiz uchun sharoit, piravard shu xalqimizni demak turmush darajasini yuksaltirish uchun xizmat qiladigan mana shunday bir tarixiy qaror bo'ldi. Ushbu qaror bilan endi So'x nafaqat bu bir dehqonchilik o'lkasi sifatida, endi bilasizlar, o'ziga yarasha xususiyatga eksklav hududda joylashgan. Man hali ko'z oldimda turadi, yangi hokim bo'lib kelganmiz, shunda odamlar bilan to'xtab to'xtab gaplashganmiz. Kayfiyat qanaqa edi, bugun kayfiyat qanaqa, bugun odamlarni ishonchi qanaqa, bugun umidi qanaqa, bugungi ertangi kunga hayotiga ishonchi qanchalik ekanligini man o'zim taqqoslash uchun o'zimda xulosam ham bor, o'sha kunlar ham hammasi esimda. O'ylaymanki, endi mana ko'rasizlar, mana oradan mana bir qancha yil o'tdi, lekin mana shu qarorni xudo xohlasa mana ijrosini qilamiz va bu qaror ijrosi bilan birgalikda endi bu So'x oddiygina bir dehqonchilik, dala madaniyati rivojlangan tuman emas, balki bugun zamonaviy sanoat, sanoat bo'lganda ham sanoatni yuqori qiymat beradigan sanoat yo'nalishlari и qolaversa mana shu gurkirab o'sayotgan, gurkirab rivojlangan nafaqat So'xni, nafaqat Farg'onani, balki O'zbekistonni yangi turistik brend maqomiga ega bo'ladigan yangi turizm yo'nalishiga aylanadi. Yuqori darajada xizmatlar ko'rsatish, qolaversa yangi zamonaviy ilm, kasb hunar markazlari, IT texnologiyalar, sun'iy intellekt rivojlangan bir hududga aylantirish и qolaversa mana shu endi bari qishloq xo'jaligini gapirib o'tmasak bo'lmaydi, baribir yer bilan ko'p narsamiz bog'liq. Endi yer ham oddiy dehqonchilik emas, endi So'xda xo'jalik rivojlangan hududga aylanadi. Albatta, ikki og'iz man ko'p gapirmoqchi emasman, ayrim bir raqamlarni aytib o'tmoqchiman xolos. Birinchidan, mana shu So'x daryosini markazga tutash 5 kilometrlik qirg'og'ida, Sarikanda, Ravon, Sharqobod mahallalari hududida 170 mana bu yerda kiraverishga osib qo'yganmiz yangi bir mana So'x turizm va dam olish markazi sifatida birlikda 720 milliardlik investitsiya hisobiga zamonaviy kurort sog'lomlashtirish kompleksi, turli xil dam olish maskanlari и qolaversa xizmat ko'rsatish obyektlari, mehmonxonalar, turli xil demak mehmonlar uylari, hokazo hokazo, mana shu turistlar demak oqib keladigan katta bir turizm maskani demak barpo etiladi. Shu bilan birgalikda tumanda xorijiy til, IT, zamonaviy kutubxona, imkoniyatga ega bo'lgan yoshlar markazi quriladi. И qolaversa tibbiy turizm ham, mana shu turizm bir qismi rivojlantirish bo'yicha demak yangi bir bosqichi boshlanadi. Yangi zamonaviy tibbiyot muassasalari, dam olish demak sanatoriyalari va bular hammasi eng zamonaviy bo'ladiki, yana qaytarib o'taman, bu nafaqat So'xga, So'x atrofida mana Qirg'iziston atrofimizda bugun qirg'izistonlik mana do'stlarimiz kelib bemalol dam olib chiqaradigan. И qolaversa mana qarorimizda hozir aytib o'tamiz, aeroportimizni kengaytirish nazarda tutilgan, haligi 100 talik samolyot bemalol qo'nadigan aeroportga aylantirish va O'zbekistonni hamma hududidan kerovuz samolyoti uchib kelib So'xda mana shu bir necha kunlab, bir kun 2 kun emas, haftalab dam olib ketishga imkon bo'ladi. Endi nafaqat bu o'zimizni O'zbekistonni aholisi yoki mana qo'shni chegara bo'lgan Qirg'izistonda, hali ko'rasizlar, hali bu ishlarni amalga oshirib, mana yangi samolyotlarni beryaptilar, ikkita samolyot beradilar, xudo xohlasa prezidentimiz. Bu ishga tushib qolsa, dunyoni davlatlaridan keladigan bo'ladi. Dunyo davlatlaridan kelib bu yer mana shunday go'zal tabiatdan bahra olib, mana shu yerdan bir toza havodan nafas olib, shu yerni bir suvlardan ichib, shu yer xalqidan bergan taomidan taomlanib, lazzatlanib, xursand bo'lib Bir marta kelib haligi u makkatilloga bir haligi kelgan yana 40 yil yana kelibdi deydiyu, hali chumchuq kelib borsa. Xuddi shunaqa bo'lib yana qaytib So'xga kelaman deb keladigan bo'lib ketadigan shunday ajoyib go'zal joylar. Albatta, qishloq xo'jaligi. Assalomu alaykum, hurmatli tadbir ishtirokchilari, aziz ota-onalar. Endi mana hozir hurmatli Xayrullo Hayitboyevich aytdilar, prezidentimizni yuraklarida So'x alohida o'ringa ega. Bu haqiqatdan shunday. Endi prezidentimiz viloyat rivojlanishi, katta-katta tarmoq rivojlanishi muhokama qiladilar, lekin mana mart oyida alohida So'x bo'yicha 2 soatdan ortiq yig'ilish qilib, qattiq bizga topshiriqlar berdilar. To'ppa-to'g'ri aytdilar, hurmatli hokimimiz bizni tayyorlagan qarorni qaytardilar. Hech bir masala yechimsiz qolishi kerak emas deb aytdilar. Har bitta so'xlik bu o'zgarishlarni sezish kerak deb aytdilar. Shundan keyin mana butun Vazirlar Mahkamasi, hamma vazirlik idoralar So'xga kelib o'rgandi va 3 yillik dastur tayyorlandi. Ham tibbiyot, ham ta'lim, ham transport, ham qishloq xo'jaligi, kambag'allik, barcha sohalarni qamrab olgan bir mukammal dastur bo'ldi. Mana 1 trillion 200 milliard mablag' ajratilyapti So'x tumaniga. Men o'ylaymanki, bu juda katta imkoniyat va bu tumanda katta o'zgarishlar bo'ladi. Endi men yaqin bu haqiqatdan 2 kishi vatanparvar insonlar, xalq o'ylaydigan insonlar. O'shanga ularga alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Har bitta masalani yechimini bo'yicha takliflar berishdi mana shu qaror ishlab chiqqanimizda. Endi hurmatli so'xliklar, menimcha bitta qaror yoki bitta mablag' yetarli emas. Bu hamma qo'yilgan vazifalarni bajarishimiz uchun birgalikda ishlashimiz kerak bo'ladi. O'shanga jipslik kerak bo'ladi. O'sha hozir viloyat hokimi aytganlaridek, uddaburon tadbirkorlarimiz demak hokimni yelkadoshi bo'lib birgalikda harakat qilib mana shu qo'yilgan hamma maqsadlarimizga erishib, yorug' yuz bilan prezidentimizni kutib olishimiz kerak. So'x tumaniga haqiqatdan men kelaman deb aytdilar. O'shanga 1 yil bizada muhlat. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum qadrli so'xliklarim. Bu so'ximning yo'llari muncha ravon bo'lmasa, bu so'ximning gullari muncha xandon bo'lmasa, bu so'xim yulduzlari o'tdek chaqin deydilar. Bu so'ximning qizlarini ko'zga yaqin deydilar. Sira ketkim kelmaydi bunday go'zal diyordan. Yo'qolib qolsa yodgor izlangiz shu so'ximdan. Mana hozir viloyat hokimi Xayrullo Hayitboy juda katta oldinda turgan ishlar haqida gapirdilar. Muhtaram prezidentimizni So'xga bo'lgan mehr muhabbatlari haqida gapirdilar. Buning uchun men ham bugun haqiqatdan mana shu So'xni juda yaxshi ko'rganim uchun, hokimi qadrdonim bilan qadrdon bo'lganimiz uchun Xayrullo Hayitboyevich aytganlaridan keyin men ham boraman deb oldinglarga yetib kelganimga Allohga beadadlar shukr bo'lsin deyman. Qadrdonim. Mana shu kuninglarga, yaxshi kuninglarga bir xizmat qilish niyatida shu yerga keldim. Marhamat. Eksan. Arziydi chunki ustoz Tavakkal Qodirovdek ustozlari bor. Yurtiga fidoyi, ko'ngli pok inson Xayrullo Hayitboyevichning hokimlari bor. Tilab yuragim bag'rima yora ostona tayanguncha. Men ku sen ko'zlar, vaslingga yetolmas har kecha qaror yoqlar yora. Har kecha qaror yoqlar yora suzona. Hurmatli tadbir qatnashchilari, hurmatli Bobur Botirovich, Xayrullo Aytbayevich, Yodgor aka, Bek aka, bugun So'ximizga xush kelibsizlar. Bugun So'xda juda katta bayram. Mana hurmatli prezidentimizni e'tiborlari tufayli, shaxsan o'zlarini tinimsiz bizni o'ylaganliklari, mana So'xda ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish chora tadbirlari qarori chiqdi. Bu qaror butun so'xliklar uchun muborak bo'lsin. Mustaqilligimiz 35 yilligida. Endi qolaversa, bugun mana ustozimiz, O'zbekiston, Tojikiston, Qoraqalpog'iston xalq artisti, hurmatli mana Yodgor aka Sa'diyev, xush kelibsiz. Biz bizni So'xga bir necha marta keldingiz. Bugun biz sizni mana avvalambor hurmatli yurtboshimizni qo'lidan olgan o'sha buyuk xizmatlari uchun davlat mukofoti bilan va qolaversa butun So'x aholisi nomidan o'sha 80 yoshlik va shu yubileyingiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizga sihat, salomatlik, mana ijodingizga ijod qo'shilsin. Butun So'x xalqi sizni bek aka deb yaxshi ko'rishadi. Mana shu qarsaklar sizga. Ruxsat bersangiz, mana Tojibek tog'a bir mana olib keling, to'nni olib keling. Nuroniymiz. Ertalabdan kechgacha sizni kiyimlaringizni ko'ryapman u kishi. Qutlug' uydan quruq ketib bo'lmas ekanda. Katta rahmat sizlarga, katta rahmat. Sizlarga omad tilayman. O'ylagan niyatinglarga yetish uchun Yaratganni o'zi sizlarni qo'llab quvvatlab tursin. Iloyim, So'ximiz gullab yashnasin. Mana shu yerga turistlar kelib, очередь kutib, biletini topolmay bo'lib sarson bo'lib yurishini so'rab. Administratsiyadan kelgan mehmonlar, assalomu alaykum. Viloyatimizdan kelgan mehmonlar, xizmat qilayotganlar, assalomu alaykum, hurmatli nuronlar, So'xni faollari. Haqiqatda bugun So'x uchun bir tarixiy kun. Tarixiy kun. Biz ichimizga sig'mayapmiz bu xursandchilikdan. Prezidentning nomi tilga olgandan keyin qo'limiz o'zi qarsak cholyapti. Bu yurakdan bu. O'sha yerda yuziga kirgan otaxonimiz hali mandan so'rashdi. Bu man yuzga kiryapman. O Boltayev kishi, mana man yuzga kiryapman, bunaqa xursandchilik, mana shu tadbir nahotki shu So'xda hammasi amalga, albatta amalga oshadi. Ko'nglingizni to'q qiling, amalga oshadi. Shu prezidentimiz boshimizda bosh ekan, albatta bu amalga oshadi. Qaranglar, o'rtoqlar, mana bu chizmalarni ko'ringlar, mana bu o'ng tomondagi, chap tomondagi chizmalarni ko'ringlar. Bu hammasi So'xni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, So'x xalqini ish bilan ta'minlash. Shunaqa turizm rivojlansa, odamlar ish bilan ta'minlaydi. Kambag'allikdan So'xni, xudo xohlasa, viloyat hokimimiz aytgandek, shu faol rayonlarni, tumanlarni qatoriga albatta kiritamiz. Man shu fursatdan foydalanib, viloyat hokimimiz orqali, prezident administratsiyasi vakili orqali prezidentimizga So'x xalqining Mana ochiq oydin minnatdorchiligini yetkazishingizni so'rayman. Biz so'xliklar prezidentimizni yaxshi ko'ramiz. Bironta tumanda bunaqa obodongarchilik mana shu 3-4 yilda bo'layotgan So'xda obodongarchilik qarang. Bironta shunchalik e'tibor bo'lgandan keyin albatta yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun biz saylovda ham prezidentimizga 100% ovoz berganmiz. Kelajakda ham beramiz. Biz So'xli xalqini qo'lidan prezidentimiz qo'li to'q bo'lsin. Biz hamisha tuman hokimi bilan viloyat hokimimiz birinchi So'xga kelganda o'sha uchrashuvda hali aytishdi, hokim bo'lib kelganda man xudo xohlasa So'xga har oyi bir marta hech bo'lmasa kelib turaman deb va'da bergan. U kishi 2 marta, 3 marta kelishyapti. 4 marta ham kelishyapti. Shuning uchun biz hokim bilan yelkadosh bo'lib nuroniylar, mana shu yerda faollar So'xni obod qilishga, ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirishga, diniy ma'naviy uni sog'lomlashtirishga bor kuchimizni sarflaymiz. Albatta prezidentimizga ko'rib shu So'xni xalqimiz najotga yetkazishga umiddaman. Sog' bo'linglar. Sizni mingdan ortiq shogirdlaringiz bo'lsa kerak. Shu meni ham shogirdlikka qabul qiling. So'xdan bitta man shogird bo'lay, ustoz. Ismim Tolibjon, ustoz. Alloh taolo bu akamizni ham Yodgor Sa'diy ustozimizga o'xshagan xalqimizda sevimli artistlardan bo'lishligini Alloh taolo nasib qilsin. Qabul qilindik. Yana yoshimga yetavering, iloyim. Omon bo'linglar.